Senim sharomiysin mabodo. Man istoriya olyapman. Man shardan oling. Istoriyani buzyapsiz. 20 mingga beraveraman, oling. Istoriyani buzish Shugina kerak. qoldi. Bolalaringizga olib ketasiz. Oling, oling. Qancha? 20 ming bering bo'ladi. Mana. Bolalaringiz xursand bo'ladi. Hammasimi? Hammasi sizga. Ey, rahmat. Salomat bo'ling. Namanganda Afsonalar bo'lgisidaman. Mana ko'ryapsiz, bu yerda yangi Farg'onalik chiroyli qiz shar oladimi? Shar olasizmi? Odam ustidan kulyapsizmi? Oldim-ku bu yer. Yo'q, men endi kelyapman yoningizga. Shar oling. Shar olarkan deb olib kelaverasizlarmi? Oldim-ku. Yo'q, men endi kelyapman siz Man yoningizga. sizdan oldim, mana qo'lda. Ya hazillashyapsizmi? Voy. Farg'onaliklar bunaqa bo'lmasdi-yu, oling, oling. 20 mingga beraveraman, oling. Oldim-ku, o'y shar olaveradimi hadi? Yo'q, bo'ldi. Mana bu shar hammasiga Hasan Husan sprankovatudi kamera. Voy. Joningiz sog' bo'lsin. Sog' Yaxshilik bo'linglar. ko'rishinglar. Братан, hormang. Assalomu alaykum. Charchamadim. Xo'p, yaxshi ko'rgan qizimga rasm tashlamoqchiman. Bitta cho'tka olib qo'ying. Yaxshimi aka? Bo'ldi, aylanib kelaman. 15 minutda chiqadi. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, rahmat. Ichkari ishlayapsizlarmi? Salom. Hali bitta rasmga olib qo'ying, qizchamga tashlayman. Hozir rasmga tushib ketdingiz. Manmi? Ha, hozir. Endi kelyapman yoningizga. Sizdan bilasizmi, hozir tushib ketdinglar-yu. Yo'q, bu kishi emas, bu kishi emas. Yo'q, aka, men Hozir tushib ketdinglar-yu, aka. Amaki men endi kelyapmanmi? Hozir tushib Ha, ketdinglar. bo'ldi, bitta nima farqi bor, bitta olib qo'ying, aka, cho'tka. Aka, odam ustidan kulyapsiz, boring. Ey, ey! Falokat. Aka, assalomu alaykum. Bir minut. O'zingiz mazangiz yaxshi. Aka, akkumulyator o'lib qoldi shekilli, shuni surishib yuborolmaysizmi? Bitta o'zim qo'yatib aytadimi? Ha, aka, yengil xiyolga yuradi, aka. Qattiqroq itaraverasiz, aka. Va o'tirib olaymi? Ne mashina Kim bor? Atdingiz ku. Aka, o'tirib oladi, dim qilmasan. Turib ku. Kallang ishladimi? Endi Moshina ketdi. Ko'ray moshina. Ey, to'xta, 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 ey. Kamera qo'l ko'tarib qo'y, aka. Matam, Yuragim moda qildingiz, jo'q aka. Bak, aka, qo'l ko'tarib qo'y. Просто aka, ko'tarishchi, yo'nalish mana shunaqa aka. Bo'ldi, aka, kamera bitta qo'l ko'taring. Videoni postga joylayman, rozimisiz? Bo'ldi aka. Gap yo'q. Qadrdonlar, ozgina bo'lsa ham kayfiyatini ko'tarilgan bo'lsa, bitta yurakchani qizartirib qo'yamiz. Hech gar kibr bo'lmang, bitta yurakchani qizartirib qo'ying. Aka yuragim yomon. Rahmat aka. Ketdi oshiq ketganmidingiz? Ay, aka. Qanaqa bo'ldi emotsiya aka? Aka. Gap problema qoldi o'zi aka. Assalomu alaykum. Muhriddin osh markaziga xush kelibsiz. Nima buyurtma berasiz? Hozir bitta muzdoq fanta berib turasiz. Aha. Men ovqat tanlab turaman. Bo'ldi, hop. Aka, mas mороженое o'tirib olsam bo'ladimi? Ha, jaz. Odam ko'p ekanda. Havo ham juda isib ketdi-ku. Мороженое boshqa narsa ketmayapti. G'alati emasmi? Nimaga? Sizga men ovqat zakaz, suv zakaz qildim, fanta. Mangami? Ha, sizga zakaz qildim. Siz manga unaqa deyishingiz g'alati emasmi? Maynavozchilik qilyapsizmi? Qanaqa ma'noschilik? Men suv aytdim sizga, ovqat zakaz qarab turaman dedim sizga. Mangami? Ha, sizga. Men bu yerda ishlamayman-ku. Hozir keldingizku oldimga. Maqsad o'tkazmaslik, aka. Yo'q, gap unda emas, maynavoz. Ya bo'ldi, bo'ldi. Maqsad keting bo'ldi. Ko'p gapirib nima qilasiz, aka? Mana suv, aka. Mana bakal. Nima zakaz qilasiz? G'alatimi? Sizlar maynavozchilik qilyapsizlar. Nega bunaqa deyapsiz aka? U bu kamchilik bormi? Мороженое yeysiz, endi suv narsa qilasiz. Olib kelasiz. Men ovqat zakaz qildim, endi мороженое yeb o'tiribsiz. Yonimda endi suv olib Menga kelasiz. suv aytdingiz, suv olib kelyapman aka. Boshqasi qarab olsin, xullas qaramang siz. Siz g'alati odam ekansiz aka. Menga suv aytdingiz, suv olib kelyapman. Bu boshqasi qarasin. Bo'ldi, bo'ldi. Oxiri qilyapman. Bir Qazaqlar, kamera qo'l ko'taring. Qo'shtir, raqam ko'taring. Xafagarchilik yo'q, yo'q qilmaysiz, o'zi qarab berishadi, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz?